O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati Qamchiq dovoni bo'yicha yo'l patrul xizmati otryadi xodimlari nomidan yangi kirib kelayotgan 2023 yil munosabati bilan barcha O'zbekiston xalqini chin yurakdan tabriklaymiz. Kirib kelayotgan yangi yil yurtimizga, xalqimizga xutbarak olib kelsin. Ayni vaqtda Qamchiq dovonida xizmat olib boryapmiz harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida. Dovon hududida 230 kilometrdan 250 kilometrgacha bo'lgan oraliqda maydalab qor yog'ib turibdi. Yo'llarni qordan tozalashlar amalga oshirilmoqda. Dovon hududida harakatlanayotgan haydovchilarimizdan yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilib, sergak va hushyor holatda harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Yangi yilingiz qutlug' bo'lsin.